assalomu alaykum oramizdagi odamlar ijtimoiy siyosiy tok shousi yana efirda farzandimning chillasi chiqmay erim tashlab ketdi bugun shu haqida gaplashamiz hayot oq va qora rangdan iborat deb kattalar bejiz aytishmagan bugungi qahramonimizni ham aynan hozirgi lahzadagi hayoti o'sha qora nuqtalarga borib taqalyapti bitta farzandlari bilan hatto mana shu farzandini chillasini chiqishini kutmasdan eri ularni tashlab ketdi va oxir oqibat ular bugungi kunda ko'chada qoldi farzandi bilan sarson sargardon murojaatchimizni studiyamizga taklif etamiz toshkent shahri yashnobod tumanidan abduqodirova dilnozaxon va ularni farzandlari shayx amir yusupovni marhamat studiyamizga chaqiramiz ikki ming sakkizinchi yil turmush qurganman sovchi bo'lib kelishgan keyin bu o'g'lim tug'ilganda erim o'zi ichadigany ayollar bilan yuradigan erkak kishi edi oldindan rahmatli qaynotam anaqa o'sha yerdilarda qizim chaqaloqni ovozi eshitilsin o'zini bosib oladi deb de. ko'p anaqa qildilar keyin qaynonam qaynotam bilan kvartirada yashadik biz o'zimiz keyin buni o'g'lim tug'ildi kvartirani eplolmadik keyin xolasinikiga borib yashadik u yoqda xolasinikida har xil ayollarni olib keldi keyin gapirganimda urib urib ichib olgan ahvolda edi urganedilar urganlariga chidoolmasdan o'zim qochib ketganman mashinaga o'tirganman o'sha mashina taksistni ham ushlab ularni ham urgan o'zimizni mahallamizga kelganda uyolaham urgan keyin o'zim otam uyimga qaytganman shundan beri mana yolg'iz o'zim katta qilaman shu o'g'limni ota onam bilan yashardim mana yaqinda otam o'tdilar endi bir yildan beri sal qiynalib qoldim ikki ming yigirma ikkinchi yil sog'lig'imni yo'qotdim agar dedi de o'zizga yaxshi qaramasangiz oqqon boshlanishi sizda degan <laughs> keyin ishga sal loyiqsiz bo'lib qoldim yozlarda ko'chada o'tirdim narsalarimko' musirkaga qo'ydim <laughs> musorkani orqasida skameyka bor edi o'sha skameykalarda kechayu kunduz o'tkazdim yozda bilmas ekan endi mana bu qishda sal salqin tushib qoldi ona otam qazo bo bo'lib qoldilar qaytish bo'lib tuk... qoldilar o'sha yerda bir hafta o'n kun yashadik onam bolnitsaga tushdilar keyin endi ko'cha sovuq ukam -ok. endi ularni ham tushunaman ulardan hech ham xafa emasman xudo olib qaraganda bir xona uyda o'tirdim deyapsiz savdo sotiq qildingizmi yoki nima qildingiz ko'chada yashab yurdim ko'chada yashab yurdim qancha oy yoki kun uch oydan oshiq ko'chada yashab yurdim bolangizchi bolam yonimda yurdi keyin buni machidga olib bordim o'sha <muchet> yerda dedim machidnagi yordam bersang qorning to'yadi o'g'lim dedim yo'ldan adashmaysan dedim machidga olib bordim uyoda mani ham man, qornimni to'yg'izdi ovqatlar olib kelib onam bolnitsaga tushdi ukam etti endi endi undan xafa emasman ukam bilan sal bordik anaqa san manga ham bor dingendi bir xona uy er xotin zalda yotadi o'zi onam balkonda bizaga sharoit yo'qda u yoqda keyin shu bilan

yomon uxlagim kelyapti dedim ismlari yulduz edi yomon uxlagim kelyapti bir kechaga uyingizga kirgizing dedim chunki soyib ketdim dedi keyin bir kecha o'sha yerda o'tkizdik o'ziz hozir pul topasizmi qayerdadiriz hozir ishlamayapman salomatligingizi holati qanaqa hozir hozir gemoblogenim past har olti oyda yotishim kerak qarindoshlaringizdan hech kim sizga yordam berolmaydi chunki man mana otam dekabrda o'tgan bo'lsalar salkam yigirma besh yildan yigirma yildan beri ular ham o'zlari kvartirada bir xonali kvartirada yashaydi men u paytda ishlardim oyligim yaxshi edi eplaganman kvartirani shu keyin sog'lig'imni yo'qotib sal qiynalib eplolmay qoldim endi hozirgi daqiqada bularga <laughs> birinchi navbatda propiska masalasini hal qilib o'sha onasi onalari turgan joyda propiskaga vaqtinchalik o'tib ishga joylashib keyin subsidiya masalasini hal qilsa bo'ladi davlat tomonidan mana subsidiya berilyapti bir o'zi yashaydigan ayollar bolasi bilan otasiz shularga subsidiya masalasini hal qilish subsidiya uchun yana ishga ham kirishingiz kerak doimiy ish joyi bo'lishi kerak doimiy ish joy bo'lishi kerak u pulingizni ko'radi qancha puli bor ekan dilnozaxon qancha oyiga toyapti topyapti o'shandan chiqib процентni chiqarib sizga ruxsat berdi komissiya bor har bir tumanda komissiya bo'ladi agar tushunmasangiz o'sha markazga borasiz qabul qiluv markazi bor markazda huquqshunos o'tiribdi beg'araz sizga hammasini tushuntirib beradi endi buni olgandan keyin ish masalasi bo'lgandan keyin bularga уже subsidiya bergandan keyin subsidiyani davlat davlatimiz bo'rdan birini to'lab beradi o'sha birinchi вznoslarni to'lab beradi beg'araz shundan keyin bular ishlab ketaveradi endi bilasizmi hozirgi paytda darhaqiqat ko'p muammolarni yechimi bo'ladigan darajada tizim tashkillashtirildi mahalladagi beshtalik yettitalikka aylantirildi agar mahalla vakillari bo'lsa gapimni tasdiqlashi mumkin lekin bilasizmi muammo shundaki e, fuqarolar murojaat qilishdan yoki xijolat bo'lishadi yoki bu haqida ma'lumotga ega emas yoki ishonchsizlik bor man ochig'ini aytaman man hozir savol beraman to'qson e, foiz salbiy javob beradilar misol uchun mana biza deputatmiz bizlani tajribamiz bilimlarimizni sizlarga xizmat qilish siz o'zingizni tumaningizdan saylangan yoki shahardan saylangan deputatingizni taniysizmi tanimaysiz lekin bu uni aybi emas bu har bitta joyda mahallada rasmi qabul kuni hattoki telefon raqami bor endi ularni sizni ishingizni muammoyingizni albatta bu munozarada hal bo'lgani albatta yaxshi lekin ular bevosita hal qilishga birinchidan ularni nimasi bu mas'uliyati ikkinchidan huquqi va eng muhimi vakolati bor masalan biror bir muammoli man bekorga tibbiyot maskaniga borib davolanishingizda muammo bormi deb savol berganim yo'q agarda agar sizda o'sha ro'yxat bo'yicha e'tibor berilmayotgan bo'lsa yoki sizga inkor qilishayotgan bo'lsa deputat deputatlik so'rovi chiqarladi qo'ng'iroq qilib talab qiladi shuning uchun man aytmoqchimanki bu faqatgina deputatlikda emas ayollar bo'yicha mas'ul bor to'g'rimi yoshlar bo'yicha mana bu ukamizni muammolarini hal qiladigan mas'ul bor to'g'rimi bundan tashqari tadbirkorlarlikka yo'naltirish yoki kasb hunarga yo'latirish uchun hokim yordamchisi bor deputat bor shahar deputati beshta odam sizni borib bemalol murojaat qilib o'sha talab qilib turib muammolaringizni hal qilishga imkoniyat yaratilgan lekin sizni xabaringiz yo'qligi uchundir balkim bu haqda e'tibor bermaganingiz uchundir bu masalalar hal bo'lmayapti turmushga chiqqanizda uy joyligisi bo'lmagan to'g'rimi qaynonam qaynotam nima deydi katta qizlarini uyida turishardi oh. keyin biza turmush qurganimizda biza bilan ijarada turishgan o'zini uyi uy joyi yo'q to'g'rimi o'zini uy joyi yo'q ishlarddilar de, xo'jayniz davlat ishida ishlamas ishlagan ekanar shu imkoniyat bo'lmagan ekanda o'zligi kvartira turishgan ekan hozir mana bularni birinchi navbatda salomatliklarini tiklash kerakda baribir bizni ovqatlanishimiz ham qaysidir ma'noda bizni salomatligimizga bog'liq bular yaxshi ovqatlanmaganlar shu sababdan ham mani o'ylashimcha shu salomatlari oxir orqaga ketganmi siz faqatgina har kuni yotoq qidirgansiz qayerdadir shu tunab qolish uchun qorinni mana shu oxirgi bo'lib o'ylagansizda va o'shani oqibatida animiya kasalligi kelib chiqqan to'g'rimi mu? bu muammolarni hal qilish uchun albatta bular yurishlari kerak bu muammolarni hal qilish uchun albatta anaqa nima deydi sog'lom bo'lishlari kerak aytyoptilar gemoglobinim yigirma besh bu уже anemiya третьий степени deymizd bunda albatta bular nafaqat tabletkalar ham hatto yordam berolmaydi bu yerda уjе tomchilatib dori darmonlar bilan davolanishlari kerak albatta shu o'sha to'g'ri ovqatlanmaslik ayniqsa uyqusizlik bu eng kerakligi asabiylashish mana mana shu narsa bularda hozir eng katta faktor bo'lib turibdi hurmatli prezidentimizni tashabbuslari bilan ijtimoiy ham himoya agentligi tuzildi oldingi davrda oldingi davrda masalan sizni kasalxonaga yotqizish masalasida sansanorlik bo'lardi tibbiyot xodimlari ba'zan o'zini tanishini boshqa bo'lardi har <laughs> xil shu tizimni shaffof tizim qilib turib o'sha agentlik o'zini zimmasiga olgan tavsiya bo'lgan bo'lsa o'sha orqali har bitta hududda hokimiyatda ularni tizimini vakili o'tiradi ularga murojaat qilib hech qanaqa muammosiz qolishingiz mumkin lekin e, kasb hunar masalasida juda yam to'g'ri aytdingiz monomarkaz bizni hurmatli deputatlarimizni o'sha mono markazi rahbari hisoblanadi ular ham doimiy tarzda targ'ibot qiladilarki agar muammoli masala bo'lsa kelishsin degan sizni muammoingiz bo'yicha singlim hozir hamma vakolatlar mahallaga berilgan beshtalik bor hozir mana yettialik bonla singlimiz bilana o'sha mahallaga borsangiz o'sha yerda masalan hokim yordamchilari bor o'sha o'zini yo'nalishi bo'yicha tadbirkorlik bo'yicha yos kasbga yo'naltirish bo'yicha sizni yuborishadi mona markazlar masalan kasbingiz bo'lmasa biror bir kasb egallashingiz mumkin birinchidan ishga kira olsangiz keyin subsidiya olish imkoniyatingiz ham bo'ladi hali keyinchalik uy joy olish masalasi ham yengillik bo'ladi hammasi man o'ylayman shu mahallada hal bo'ladi chunki xotin qizlar ham yoshlar bo'yicha bitta joyda ular hokimiyatga o'zini muammosini hokimiyatga olib chiqib u yuqori darajada bu hal bo'ladigan narsa muammo yo'q bu yerda demak birinchi navbatda o'zi ro'yxatda turgan mahallaga murojaat qilish kerak xuddi shunaqa o'sha orqali yordam olish bu mahallada hal bo'ladigan narsa bularni holatlarida bular hech qanday bir rile ya'ni ligotaga ega emaslar umumiy tartibda hokimiyatda navbatga tura oladilar boshqa masalan bir yengillashtiruvchi holatlar yo'q bularda endi mahalla bilan hozir mana u singlimiz o'sha mahallada ishlarekanlar ayollar bo'yicha maslahatchi imennо mana shu o'zlari yashaydigan mahallalarda mahalla tomonidan endi bularga endi holatga yechim topish maqsadida uch to'rtta bir yo'nalishda mes masala ko'rilgan ekan ya'ni bulardan bittasi shu boquvchisini yo'qotgan qariyalar unaqaga o'zlari yo'q degan ekanlar bu bugungi kunda eng oson yechim edi bular uchun endi mana hozir u ham qisqa muddat ichida u odam ham turmush e, hayotdan ko'z yumgan ekan boshqa bo'lgan ekan endi o'sha vaqtda shunaqa yo'nalishlardan ular o'zlari yo'q deb manga ya'ni o'zimga davlat tomonidan beg'araz bepul kvartira endi yani, mana boya aytib o'tilgandek hali subsidiya yo'nalishi bo'yicha gap ketdi endi subsidiya yo'nalishi bo'yicha ham sal bularni holatlarida to'g'risini tan olish kerakki qiyinroq sababi islari'q yo'q ishlaridan tashqari uni endi ertagangi hop davlat tomonidan uni boshlang'ich to'lovini to'lab berar keyingi to'lovni amalga oshirish ham baribirga ham muammoli bo'ladi ertaga bu narsa yana baribir muammoni bu yerda muammo yechim topmaydida sababi bugungi kunda uylar qurilishi bu xususiy sektorda davlat tomonidan qurilayotgan uylar mavjud emas buni haqiqat tan olishimiz kerak endi qanaqadir davlatda masalan o'sha bo'shagan uylar boshqa hokimiyat tartibida hokimiyatga qaytarib olingani masalan endi mana bolalar uyidan chiqqanlar bor boshqalar bor o'shalarga birinchi o'rinda ya'ni ta'minlanishi kerakda bu narsani endi yana bitta nima bor yotoqxonalar bor mayli komfort darajasi darajadaar vaqtincha foydalanishlari uchun o'sha narsani o'shaning uchun umumiy tartibda baribir murojaat qiladilar hokimni qabuliga borib shu yo'nalishda haligi o'zlari boya aytganingizdek tuman deputati yoki shahar deputatiga yo o'sha oliy majlisdan o'sha barbir ham bitta tumandan saylangan haligi deputatlar bor ularga murojaat qilsalar unda bir qanaqadir vaqtincha foydalanish uchun unda o'zlariga olish uchun emas vaqtincha foydalanish uchun uni balkim maylida variant bor bugungi kunda ko'chada yotgandan ko'ra yechim bo'ladi to'g'ri aytyapsiz ulug'bek aka shu aytganingizdek bu yechim bo'ladi lekin bu vaqtinchalik bo'ladi yotoqxona mana общежития deymiz yotoqxonalarda bir joy qilib berishsa vaqt o'tib bular уjе kasbini olib bola ham ungacha katta bo'lyapti inshaalloh shu bilan bola katta bo'lgandan keyin xudo xohlasa bu ham kasbdor bo'ladi mana it texnologiya dedim o'g'il bolalarga hozir juda dolzarb yaxshi anaqa shu bilan bularga boshqa u ham balkim nasib qiladi inshaalloh endi uduzx qunduzxon man bitta narsa aytmoqchi edim dildora degan bir qiz murojaat qilganedi bilasizmi yo'qmi bir to'rtta beshta передача oldim menga telefon qilib turibdilarda ular mana deydilar man propiskani yechdim deydilar o'sha kuni bilasizmi xotin qizlar qo'mitadan ikkita ayol kelib yordamga kelishdi shu masalada shunaq xursand bo'lib ketdim propiskani eshitdim dedila propiskada turibdila уже mana deydilar hozir o'qishni ham hal qilyapman deydilar o'qish man markazga berishyapti mani deyilr esingizda bo'lsa kelib ishim yo'q speцialnistim yo'q deb kelgan qiz dedi telefon qilib aytib turibdilar qatega boringo'nga chapgaa hammasini aytganidan keyin yaxshi xursand bo'lib yuribdilar mana siz ijtimoiy tarmoqni kuzatib borayotgan bo'lsangiz ma'lumki bizada davlatni tibbiyot birlashmalari muassasalari bor hamda xususiy xususiy kasalxona shifoxona muassasalar bor man yaqinda ijtimoiy tarmoqda bir narsani ko'rib juda judayam xursand bo'ldimki xorazm viloyatida boshlandi bu narsa xorazmda shu xususiy shifoxonani rahbari ehtiyojmand oilalar va ularni farzandlari oila a'zolari uchun bir haftada bir marta bir oyda bir marta yoki ikki marta bepul tashxis bepul tashxis qo'yib u yerda barcha analizlar topshiriladi va o'sha kerakli shifokorlarga kirib ularni ko'rsatma tavsiyalari olib bemalol an analizlar и e, tibbiy xulosalar berilmoqda mana shuni ham agar e, ijtimoiy tarmoqda kuzatadigan bo'lsak toshkent shahrida ham boshlanyapti haqiqatda e, xususiy shifoxonani ochgan e, fuqarolarimiz hamshaharlarimiz haqiqatda e, saxovatpesha ularni barchasi juda yam ko'pi haftani qaysidir kunlari yoki bir oyda ikki uch marta bepul o'zimizni ham yurtlarimizga hamshaharlarimizga bepul tibbiy ko'riklarni ular tashkil qilishyapti keyin yana bitta masalani aytib o'taman hmm. haqiqatda hozir uy joy masalasida mana hamkasblarimiz ekspertlarimiz hokimiyat idoralariga yoki bank muassasalariga murojaat qilishni aytib o'tishdi işte. lekin ma'lumki bizani mamlakatimizda jamoat fondlari bor jamoat fondlari bor mana shu ijtimoiy tarmoqni siz bir kuzatsangiz juda ham uy joyga muhtoj hamshaharlarimizga hamyurtlarimizga ular uy joy qurib berdi oxiri man adashmasam oxiri qurilgani toshkent viloyatining yoki bo'ka yoki ohangaron tumanida bo'ldi bu bir kvartal qurildi adashmasam bir o'ttiz ot, nafar fuqaroga mana shu jamoat fondi tomonidan bepul uy joy qurilib kalitlari egalariga topshirildi endi yana bitta narsa qo'shimcha qilaman propiska masalasi aytib o'tishdi işte, mana hamkasblarimiz agarda siz propiskada turgan joyingizda olti oy muddatdan oshiq yashamasangiz siz u joyda yashash va foydalanish huquqini yo'qotasiz ana shunda uy egasi mulkdor fuqarolik sudi orqali sizni propiskadan chiqarib yuborish haqli toshkent shahar yashinobod tumani hokimiyatidan sayyora <laughs> opa qodirova ham studiyamizdalar dilnoza opamular bilan juda ko'p marta ishlaganmiz birinchi har bitta muammo pasportga borib taqalgandan keyin buni sektor rahbari ichki ishlar boshlig'i bilan hal qildik hozir qo'llarida bor propiska masalasida ham mana hozir yuqorida aytib o'tdinglar bu masalani ham hal qilamiz uy joy masalasida hozirgi kunda mana yoningizda aytaman tuman hokimligiga uy joy bo'limiga murojaat qildilar barcha tegishli hujjatlarni birga tayyorlab taqdim etdik va bir yaxshi niyatda turibmiz ungacha yana yuqorida ta'kidlab o'tganinglardek yana bir ayol sifatida maslahat ham bir yo'l yo'riq sifatida aytmoqchiman ko'p bora <laughs> aytganman o'sha salomatligingiz bo'yicha oilaviy poliklinika bilan bog'lanib davolanib va ishlashingizni ta'minlashimiz kerak har <laughs> narsaga baribir <laughs> o'z mehnati bilan erishadi odam degan aqidaga masalan man hayotimda doim amal qilganman va esingizda bo'lsa shu o'g'lingiz bilan har gal kelganingizda it to'garakka qatnashish haqida aytgandim mana hozir man balki biroz yoshdirman mana sizlarni ham maslahatinglar bir joydan chiqdi maslahatimiz bugun ertaga buni hayoti yaxshi bo'lishi uchun bugun parallel ravishda harakat qilishimiz kerak mahallamizda xabaringiz bor it to'garak ochilgan mayli bepul sizni farzandingiz qatnashishiga faqat mana hammani yonida aytmoqchimanki biza ayol sifatida har bir narsani o'zimizdan boshlab harakatni boshlashimiz kerak dilnoza opa bu borada mana yoningizdaman har doim end agar nokamtarlik bo'lmasa bir minnat sifatida bo'lmasa doim moddiy amaliy yordam berilgan bevosita o'sha deputat nimaga yordam bermoqchi degan savol bo'lgan bizani mas'uliyatimiz bu biza bo'ynimizga olganmiz shuning uchun marhamat chunki juda yaxshi insonlar mana isbot yonimda o'tiribdilar bizani safdoshimizlar man bu jiyanimizga bir ikki og'iz gap gapirmoqchi edim chunki bu ma'lumotlarni eshitib işte, o'sha boshingizdan o'tganlarni gapirib berganingizdan keyin ancha tushkunlikka tushib o'tirganini man buni ruhini ko'tarmoqchiman chunki bu bo'lajakda iytichi bo'lar ekan manimcha tanisa kerak stiv jobs degan qo'limizda hammamizda iphone ko'pchilikda va apple kompyuterlarini asoschisi stiv jobs degan inson bo'lgan to'g'rimi yani, endi to'g'ri u dunyodan o'tib ketdi lekin u yigitni ham hayoti xuddi sanga o'xshagan qiyinchilik bo'lgan uni tarixini o'qisang birga bir birga bir uni ham otasi tashlab ketgan qiyinchilik bilan og'irlik bilan katta bo'lgan birinchi kompaniyasini garajni ichida moshinani garaji ichida to'rtta do'sti bilan boshlagan va dunyodagi yetakchi iyti chiga aylangan shuning uchun san ham shunaqa bo'lishing mumkin shuning uchun hayotda qiyinchiliklar qaytanga xursand bo'lish kerak chunki alloh sevgan bandasiga beradi qiyinchilik shahamir yoshingiz nechida o'n to'rt it mutaxassisligi bo'yicha o'qimoqchisiz a hozir maktabda nechinchi sinfda o'qiysiz sakkizinchi sinfda baholar nechi besh to'rt shunaqa tarix ona tili adabiyot fizika informatika rasm orzuyigiz nima shu ustoz bo'lish ustoz bo'lish shu bo'li aytichi bo'lish onamni boqish ko'rdingmi mana <bara> sani maqsading <coughs> ulug'da onangni yonida bo'lib boqmoqchisan boqmoqchisansan ten bola i ulug' ekan ismi qanaqa chiroyli shoha amir bu tengi bolalar moshinani orzu qiladi ayhonni orzu qiladi mana hozirni o'zida maqsading yaxshi bir maqsad shuning uchun shuni doim esingda tutginda shuning uchun intilgin albatta erishasan uy joy masalasida bizar ko'pincha subsidiyaga yo'naltiramiz lekin bu masala yuqorida ko'rganinglardek fuqaroni ish bandligiga borib taqaladi bandlik ham hozir muammo emas yuqorida aytganingizdek, aynan bizani tumanda bandlik markazi joylashgan murojaat qilganlar ham mana hozir akalar aytib o'tgandek, sog'lig'ingiz tiklansa haqiqatdan subsidiyaga harakat qilayotgan ekansiz biz o'sha kriteriyasi bo'yicha bilamizki subsidiya olishingiz uchun albatta ishlagan bo'lishingiz kerak belgilangan tartibda oylikni olishingiz kerak Sog'lig'ingiz tiklangandan keyin ishlash istagingiz bormi sizda bor ishlash agar ishlash istagingiz bo'lsa albatta bizlar mono markaz bilasiz borganman dedingiz boya kelsangiz mutaxassisligingiz yo'q bo'lsa bizlar sizni yo'llantirib mutaxasiligingizni o'qitaylik ok avval ana undan keyin ishga tiklash ya'ni ish ishga joylashtirish masalasini shaxsan man o'sha yerda masul sifatida o'zim shug'ullanib <cetsizlik> <laughs> beraman mana tanib oling borasiz bularga uchraysiz xudo xohlasa yordam i o'qishga kirmoqchi bo'ldim buxgalteriyani <laughs> tanladim o'zim qiziqamanda chunki keyin aytdi anaqa hozir joylab bitsin bitta gruppa tugasin keyin chaqiramiz işte. <laughs> <laughs> deyishdibo' roxatda turibdia <laughs> agarda yozilsangiz o'n kun ikki hafta ichida ha gruppa shakllangandan keyin chunki bitta o'zingizga dars so o'ta olmaydida o'n kishga yetishi bilan bitta gruppa ohib shunaqa deyishdi keyin mana bitta qo'shimcha bor edi bular sollr hmm, işte. <laughs> masalasi bo'yicha bitta savob uchun mana ya yangiobodda ya bilasiz to'g'rimi yangi obodda xususiy klinika bor shaxsiy xususiy klinika bor ixlos degan ixtiyor degan bitta ajoyib bir uh, sahot peshan inson bor mana bir yaqinda esimga tushib qoldi telefon qildilar rustam aka mahalladan ma kimdir qiynalgan oila bo'lsa yuboring man sizga ishonaman chunki biza tekinga o'tkazib beramiz nima analizlari bor bo'lsa aytsangiz man tayyorman degandi man o'shaman telefonni berib qo'yaman kerak bo'lsa qo'ng'iroq qiling undan tashqari poliklinikada oila poliklinikada mehr saxovat jamg'armasi bor davlatdan pul ajratilgan o'sha yerga haligi analizlaringiz bilan diagnozlaringiz bilan borsangiz sizga o'sha yerdan qanaqadir ko'mak qilib o'sha dorilardanmi dori darmonmi yo yotishdani bo'yicha sizga mehr saxovat ko'mak jamg'armasidan yordam qilinadi beg'araz shu yana bitta taklifim bor rahmat sizga haqiqatda hozir mana ustozlarimiz mutaxassislarimiz farzandingizni o'sib ulg'ayishi uchun juda ham qayg'urishyapti biza besh kunni ichida mana shu yigitga e, homiy tariqasida planshet sovg'a qilamiz malades <laughs> besh kunni ichida biz hozir ko'rsatuvdan keyin nomer almashib olamizda besh kun ichida biza shu advokatlik firmamizni nomidan sizga biz hadya qilamiz endi mana planshet bo'lgandan keyin bularni it mutaxassilikka o'qitish kerak bu borada ham yordam berasizlarmi yordam beramiz mutaxassislik bo'yicha siz o'quv kursiga borasiz mana shu o'quv kursini birinchi oylik to'lovini ham biz homiylik qilib to'lab beramiz qarsaklar ko'ryapsizmi birin ketin orzular <applause> amalga oshyapti man hamma narsani tushunyapman hamma narsaga rozihamman sizlar ham rozi bo'linglar le. lekin nima deydi tushunyapman ham lekin mani ham tushuninglar man borib yashaydigan hozir joyim yo'q mana shu narsani ham hal qilish kerak shu joyim bo'lsa man bemalol o'qiy olaman man bemalol ishlay olaman bemalol hech kimdan hadya yo ehson <laughs> oliby yordam berib yuboringlar deb nima deydi sarson bo'lmaymanda bolamni ishlab boqa olmayman man просто yashaydigan joyim yo'q hozir yulduz opa bilan aliya opaga juda katta minnatdorchilik bildirman yulduz opamni xo'jayinlari muhammadali akaga shu oilari bo'ladida juda minnatdor qilaman chunki mani o'zimni jigarlarim tushunmagan bu ayol uzoqroq qarindoshdek bo'lib ketganmiz qarindosh desa ham anaqa o'zimni opachamdan shu mehr berdi shu qiz menga bularga kattakon rahmat aytaman bor yaxshi insonlar bor bu dunyoda yaxshilik qoladi uy joyi ham pul mol mulki ham hech kim orqalab ketmaydi oramizdagi odamlar ijtimoiy siyosiy to'k shousida bugun aytmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi sevimlida ko'rishguncha omon bo'ling